Mobil soruyga obunachilarimiz uchun ko'proq elektromobil chiqarganmiz. Bunisi ikkinchisi, do'stlar, ko'ringlarchi. Aka, 1000 pulimiz na. Qolganini 6 oyda beramiz. Koreyada yuzlab obunachilarimiz bor. Yarim pulimiz na. Qolganini variant qilsak bo'ladimi? Aka, chiqcha qo'ysak, Nexia'ni yaxshisidan ham beryapti-yu, yo'lida qilaylik. Bu yomon ekan. Bu ham yaxshi, ikkisi. Soragan obunachilarimiz uchun Hyundai avtomashinasi. Kira qilayotganda ushalib qolganingizda boshqa svetga sepib borgansizlar. Bor. Bozorimizda. Variantga ham qilib beraverasizmi buni? Ha? Kelishamiz. Variantga imkoniyati bor. Mana Nexia 1lardan boshladik, dehqonlar qatoriga o'tdik do'stlar. Xohlasa bir ikkita ko'rsatib o'tamiz. Narxi qancha deysiz? Yaqinlashtirib aytamiz. 4,5 ming bozor tashlayapti aka, yo'lni taqiladi aka. Qanchaga bermaysiz aka? Koreyada. Sal oymoyiga 1000, 2000, 3000 qilib kelishamiz. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan UzDrive adminim Islomjon. Aziz obunachilar, sizlarni g'oyibona sirli ravishda ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Andijon mashina bozori ochilibdi. Keldik, syomkalarni gumburlatib, qarsillatib qilishga harakat qildik. Jaydarcha video bo'ldi, umiddaman. Xudo xolasa sizlar ham gumburlatsalaring, qarsillatsalaring, like-larni bizdan qarsillatib sindirishga harakat qilamiz, xudo xolasa. Video yoqsa like bosib, do'stlaringizga podlishka tugmasini ham bosib bering. Juda ham xursand bo'lamiz. Xudo xolasa podlishkaga turgan akalarimiz sog' bo'linglar. Qo'qon mashina bozorini qarsillatib sindirib tashladilaring, laklar bosib do'stlar, rahmat kattakon. Xudo xolasa videoda zo'r bo'ldi degan umiddaman, qiziqarli mashina bozoriga kirdik, qiziqarli video bo'ldi degan umiddaman. Videoni boshladik. Soraga obunachilarimiz uchun mana Nexia 1lardan boshladik, dehqonlar qatoriga o'tdik do'stlar. Xudo xolasa bir ikkita ko'rsatib o'tamiz. Xo'p, nechinchi yilga? 2004. 2010 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 2000. Motor bo'lganmi? Motor qilingan, apkatkadan chiqqanmi? Ancha bo'ldi, xudo xolasa. Mana do'stlar, yurgan kilometrlari ichcha xiralashib qopti. Ichidan chang urib qo'ygan. Egalaridanmi aka? Egalaridan, dehqonlardan ekan. Mana Nexia audio sistemalarimiz. Orqasini ochib berasiz aka. Hop, orqasini bosdik. Jinni xatolab bosish kerak. Ha, o'zi ochilib bo'lgan ekan-da. Yustalikda 1 metr o'rnatilgan bu avtomashinamizga. Taylari butunmi aka? Yamaga olib tushib tekshirib olaveramizmi? Olaveramiz, bemalol. Xudo xolasa. Zapaskasi yetib olishga yetadi. Doverniskiga ham beraverasizmi? Xudo xolasa. Doverniskiga ham beraverasizmi aka? Xudo xolasa, oldilarini bitta ko'rib olaylik. Oldi qismlarini, ramlarini. Xo'p, gidravlikamiz bor, akkumulyatorimiz. Xo'p, yaxshi. Motor moy yemaydi deyishdi. 3-chi pakalini reduktorimiz bor. Oldilari butun yaxshi sostenadagi mashina. Xadovoyda ishi yo'q aka. Xadovoyda ishi yo'qmi? Yo'q, yo'q, aka, meni beraverasiz, bexijolman. Nech foiz? Nech foiz kraskasi bor? Kraskasi nasıl bo'lsa 10% ga boradi. Ana bo'lmasa. Bitta eshigida meyda jinnik. Bu balonlar tushdi, anaqa chirigan edi. Sapa choylarda jinnik bor. Xo'p, narxini qancha deyapsiz aka? 4800 deyapti, jinnik tushib beramiz. Voy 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 voy. Nexia 2 beryapti-yu, chicha yo'lida qilaylik aka. Holatiga qarab. Holatiga qarab. Yo'lda qilib qanchaga bermadingiz aka? 4100 qilishdi. 4100 ga? O'sha bermagan narxingizga bozorlar endi yurishni boshlayapti, xudo xolasa. Xudo xolasa. Bugundan biz ham keldik. O'sha bermaganingizga berasizmi aka? Yo'q, yo'q, yo'q. Unga mashinada qilishyapti, foydalanadiganlar nima qilishdi? Ha, nimalar? Tirichilikdagi odamlar qilishdi, bermay turibsiz. 50 dollar, 100 dollar qo'ysa berib yuborasiz. Kelishamiz. Kelishiladi, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga? Barter, biz katta mashina olamizda. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Bu variantga qiyin bo'ldi, chunki bankachi. Banka deysiz, mümkün. Banka kelishimiz mümkün ekan do'stlar, yashichi. Ekranda telefon nomerlar egalaridan yo'lda qilib kelishtirib berishadi. Bozorlaringni bersin aka, sog' bo'linglar. Ikki so'raga obunachilarimiz uchun Nexia 2 avtomashinasi nechinchi yil aka? 2009 yilda ishlab chiqarilgan, to'rtta baloni yaxshi. Xadovoylari yaxshimi? Xadovoylari yaxshi ekan. Xo'p, yurgani qancha aka?
450 ming motor bo'lganmi? Motor bo'lgan. Apketkadan chiqqan mı? Apketkadan chiqqan ekan ushbu avtomashinamiz. Klapanlar tortirib, chiroyli qilib berishgan ushbu avtomashinamizni. Va bold orqasini ko'rsak. Oba. Tak. Bu oldida kraskasi bormi? Kapitka bo'ldi, kraskasi bor. Dons motor, bez gidravlika, derko rakimlatimiz yaxshimi? Yaxshi. Küçük pakelini reduktörümüz var. Aldıları bütün egen ha da olası. Aldıları bütün. Bana bu tamamen görünüşleri az arkalarından görüyoruz. Şimdi işleri var egen ha. Eke egelerden mi? Boldu boldu. Arzu arakı belsiz boldu. Devyeniz kendi bir asım egen. Verir oradı. Sen bu ferine koş verir orası mı? Da olası koş verir oradı. Üstelik demir metre onunla tırgan. Baktı maşinamız tayı bütün mü? Bütün. Açılmadı. Bunu alış gerek. Tayinli yamada ki teşhir oluramız. Hadi olası. Hop. Neç faiz değildi kiraskası? Kirli kapot. Kirli kapot. Arkaları bütün. Aldıları bütün. Gördük. Teşhir tırı olun oradı. Hadi olası. Egesi. Olayın adam. Hadi olası. Narxi qancha deysiz? Yaqinlashtirib aytamiz. 4,5 ming bozor tashayapti aka, 2 yo'li taqiladi aka. Qanchaga bermaysiz aka? 4 atrofida berasizmi? Atrofida kelishiladi. Qanchaga bermaysiz sir bo'lmasa? Yo'q, birinchi bozori, xudo xolasa. Boshqa mashinaga bar tergan? Yo'q, yo'q. Aka, 1000 pulimizdan qolganini 6 oyda beramiz. Jichcha qo'shsak 1,5-2 mingga bitib qoladi xudo xolasa. Bankachi, bankga bergan. O'zaro kelishilaveradi xudo xolasa. 6 oygacha, 1 yilgacha? Yo'q, 1 yilgacha. 5-6 oyga variant keng ko'nyati bor ekan. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Nexi 2 avtomashinamiz, ushbu avtomashinamiz dehqonlardan. Hop, 2011 yilda ishlab chiqarilgan Dons motor, gidravlika, akkumulyatorimiz yaxshimi? Yaxshi, yaxshi. Akkumulyatorimiz yaxshi. Hop, temir metanmi? Temir metan 3-3 pakali reduktorimiz, balonlarimiz yaxshi holatda. Motor bo'lganmi? Yo'q, bo'lmaganmi? Motor bo'lgan. Yurgani qancha dedingiz? 224 ming. 224 ming kilometr yurgan. Mana ichki holatlari, do'stlar, pataloylari ham juda ham boshqacha qilingan, poliklar tashlangan ushbu avtomashinamizga. Tak, orqasini ko'rsak, aka tirichilikdami? Ha. Tirichilikda ekan. Mana do'stlar. Deganda davrinizga ham berasizmi aka? Davrinizga ham beriladi. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Hop, mana orqa qismlari, tay qismlari. Mana do'stlar, zapaskalari yaxshi holatda, yurgan tushgan, chizig'i o'chgan, yetib olishga xudo xolasi yetadi. Orqalari butun yaxshi holatda. Tak. Kraskasi necha foiz aka? Kraska shunchaki krilosda bor. Mana shu ikkita krilosda. Etnolari bor hozir. Ichiga o'tgan o'tmagan? Ichiga o'tmagan, ha? Chiqarib ko'rsatib olar. Krilosda yechib ko'rsatib olinar ekan. Yamaga tushib ko'rsatib olaveramiz, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming kami bor. 4,5 ming kami bor? Aka variantga berasizmi? Yo'q, faqat na. Unaqa emas, men 1-2 oyga. Yo'q, 1-2 oyga. Qancha dedingiz? 4,5 ming. 4,5 ming kami bor. Aka, bankga beramiz. Qanchaga bermaysiz? Yo, hali endi bozor boshlandi. Birinchi bozori aka 3,5 naqsini sizga ketanimi? Yo'q. 3,5 tepasida? 3,5 tepasida ham bitmaydi. 4 tepasida bitadi. Boshqa mashinaga bar tergan? Bor. Bank orqali? Bor. Bitqisi bo'ladi. 1-2 ajdanaq bermaysiz. Obunachilarimiz uchun. $1000 yetmagan. $500 yetmagan. $500 yetmasa bo'lmaydi, kelishamiz. Ana bo'lmasa bo'ldi, gap yo'q. Bozoringizga bersangiz. Ular navbatdagi Nexia bir avtomashinamiz. Hop, 2008-yilda ishlab chiqarilgan deyilyapti. Hop, yurgani qancha aka? 180 ming. 180 ming yurgan, motor bo'lgan, bo'lmagan? Yo'q, 157 ming. Ha, 157 ming yurgan. Aka tirichilikdami? Tirichilikda. Xo'p, poliklar tashlangan ushbu avtomashinamizga. Xo'p, mana audio sistemalari, barlari, tonirovkalari bor, xudo xolasa. Litsenziyasini olsa bo'ldi deganda, xudo xolasa. Tak, deganda orqalarini ko'rsak, 100 talik temir meta o'rnatilgan. Xo'p, rasmiy dehqon odam mingan ekan, ha? Dehqon mingan. Haqiqiy dehqon mingan ekan, xudo xolasa. Zapaskasi yaxshi, holati ideal holatda. Puli ham yengilroqdir, xudo xolasa. Aka, yengil. Yo'nadim yengilda aka, chichi yo'lida qilaylik. Dons motor, 3-3 pakalini reduktorimiz, gidravlikamiz, atlan akkumulyatorimiz bor, yaxshi holatda akkumulyatorlarimiz. Aka, suvagi butunmi? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. Ana bo'lmasa.
Eğer de petnosu yanmıyor mu? Eke lavizli adam ekansız. Eğer kreske topsek, bir 700 dolar verirsin mi? Ben onu hazır aldım. Ana olmaz. Yok da aldı kendi. Bu sefer bilmedi. Teşhir ol. Teşhir olamaz. Xudo xolasa. Oldi orqasi. Butun narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming kami bor deyapsiz. Aka, jichcha qo'ysak, Nexia'ni yaxshisidan ham beryapti-yu, yo'lida qilaylik. Bu yomon ekan. Bu ham yaxshi ikkisi. Qanchaga bermadingiz? Sir bo'lmasa? Hozir. Birinchi bozor xudo xolasa. Boshqa mashinaga batterga? Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga chi berasizmi? Min pulimiz bo'lsa? Yo'q, 1,5 ming qilaylik aka. 2000 atrofida variantga imkoniyati bor ekan. 3-4 oyga variantga imkoniyati bor xudo xolasa. Bankka ham beriladimi? Bankka ham kelish imkoniyati bor boshqa mashinaga batterga? Boshqa mashinaga batterga kelish imkoniyati yo'q xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Navbatdagi Nexia 1 avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2006. Daverinizga beraverasizmi? Beramiz. Egalardanmi? O'zimiz. Egalardan bexijolat deyilyapti. Hadvoylari yaxshimi aka? Yurgani qancha? 500 ming. Motor bo'lganmi? Abketkadan chiqqanmi? Ha. Abketkadan chiqqan ekan. Hop, barlari, Lacetti bar, Audi sistemalarimiz bor. Chixol polik yaxshi holatda. Qimmat poliklardan tashlangan ushbu avtomashinamizga bog'lasa. Tak. Kraskasi toza. Kondisioner, gidravlikamiz, 3-chi pakalina reduktorimiz, dons motor ushbu avtomashinamiz. Tak. Kraskasi toza. Chizilgan, qirilgan joyi? Chip-chip bo'lishi kerak, xudo xolasa. O'z mingas nechinchi qo'l aka? Yuksalik temir metan. 5 yildan beri minyapti. 5 yildan beri minilyapti xudo xolasa. Zapaskasi bor, yetib olishga yetadi. Aka, kraska topsak, bir 500 dollar, 600 dollar deb o't beraverasizmi? Kraskasi mashetda bor. Aha. Bo'ldi. Qolgan joyi yo'q xudo xolasa. Bo'ldi, gap yo'q. Narxini qancha deyapsiz aka? 4,5 ming. Aka, chi yo'lida qilaylik, jicha bozordan tashadi-ku karantin tufayli. Yo'lda qilib beraman. Odamlarimizda pul jicha pasayib qoldi. Yo'lda qilib berasiz, qanchaga bermadingiz aka? Qilishyapti, har xil qilishyapti. Birinchi bozorimi? Birinchi. Birinchi bozori. 3,5 da atrofida kelishamizmi? Tepasida. Boshqa mashinaga batterga? Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga? Variant qilib bering 2 oyga. Ming pulimiz yetmaganiga. Bu kerakligi uchun sotyapmiz. Bank orqali bitkizsak bo'ladimi? Bank orqali bersa bitkizish imkoniyati bor. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun mana Cobalt avtomashinasi nechinchi yil aka? 2015 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 165 ming yurgan. Egalardanmi aka? Egalardan, dehqonlardan do'stlar. Xudo xolasa, ikkinchi paysa, uchinchi paysa do'stlar, poliklar tashlangan mana 166 ming kilometr yurgan. Koj aralash material sidinalarimiz, ushbu avtomashinamiz mexanika. Mana Audi sistemalarimiz. Tak. Poliklar tashlangan, bo'lganda ham oyna ko'targichlarimiz oldi orqa. Tak. Oldini ko'rsak, hadavoyda ish yo'qmi aka? Yo'q, yaxshi ham yo'q. Hamma yo'g'i yaxshi, xudo xolasa. Tak, bu tomonni bunday olsak. Ana 1,5 avion motor, 16 klapan, 4 poршен ABS sistemamiz, gidravlikamiz, akkumulyatorimiz yaxshimi? Yangi 3-chi pakalina reduktorimiz o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Bu tomonlarni ham ko'rsatib bersam sizlarga, mana do'stlar, bu tomondan ko'rinishlari. Tak. Aka, kraskasi qanaqa endi? Orqa eshigida? Nay tomondanmi yo bu tomondan? Nay tomonda. Tak. Orqasini ham bitta ochib ko'rib olamiz aka. Mana bu eshikda deyishyapti. Aniqroq ko'rinmayapti. Ha, mana bu orqa eshikda bu yerda ekan. Do'stlar, bu yerda. Tak. Deganda pultni o'zlamikan? Mana ochkarda hozir olamiz. Pultini oba. Mana pult bilan do'stlar. Tak, ochilmadi. Shota. Oba. Bu deb qilsak, mana 90 talik temir meta o'rnatilgan ushbu avtomashinamiz. Zapaskasi bor, yurgan tushgan, orqalari yaxshi xudo xolasa. Bexijolat. Yana bir qator hop kelasizlar, ko'rsatib olasizlar.
Bağlasa. Aka narxini qancha deyapsiz? Ha? 7300 kami bor. 7300 kami bor. Qanchaga berilmadi aka? Berilaveradi, 7000 ga berilaveradi. Oxiri 7000 ga. Jinda yo'lida qilaylik, karantin bo'ldi, tushdi narxlar aka. Yo'q, 6.5 da atrofida narxsanaga obunachilarimiz bor. Ha, bo'ldi. Kelishaveramizmi? Chetepasida. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi, bo'l. Variantgachi? Beraveradi. 1 yilgacha variantga imkoniyati bor. 2000, 1.5 ming puli bor odamlargacha. Nech bilan boshlab variantga? 3000 dan boshlab variantga kelish imkoniyati bor. Bankka ham kelishaveradi. Boshqa mashinaga barterga? Kelish imkoniyati bor. Egalaridan aka, dehqonlardan do'stlar, egalaridan bog'lanib ko'rasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Bozoringizni bersang aka, sog' bo'ling. Ikki so'raga obunachilarimiz uchun rangi oq svetda Nexi 2 avtomashinamiz. Hop, nechinchi yil aka? 2015 yılda ishlab chiqarilgan, balonlari yaxshi. Yurgani qancha? 8000 bo'ldi. 98000 km yurgan. 1.6 motor. 1.6 motor. Lasetti balon o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga. Shumcha bo'lganmi? Yo'q. Shumcha bo'lmagan. Xo'p, deganda. Hadavoylarimiz yaxshimi aka? Hadavoylarimiz yaxshi. Konditsioner, gidravlika, Dons motor, 3-chi pokolenya reduktorimiz, motor moyemaydimi? Yo'q. O'zi 100000 ham yurmayapti-yu, hali. Bir qator so'rab ko'ramiz. Hadavoylari yaxshi deyildi. Ejikar pultlari bor ekan, mejikar pultlari tak deganda. Bu tomondan ko'rinishlari mana luks salon, luks konditsioner. Kraskasi toza. Aha. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Davenskiy ham berasizmi aka? Любой документ bitadi. Aka tirichilikdami? Tirichilikda. Mana ichki holatlari. Do'stlar, zapaskasi tizig'i o'chgan xonasi bo'lsa. Bir dona ham petnosi ham yo'qmi? Qayerda? Orqa kirlovda bor. Qolgan joyi toza. Aka kraska topsak, $500, $600 deb beraverasiz. Ha, o'tib beraveradi. O'tib beraveradi, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 6.5 ming kami bor. Jincha tikka bu. Tikka aytyapsiz aka, yo'lida qilaylik. Qanchaga bermadingiz? 6 tepasi. 6 tepasida bitadi. Boshqa mashinaga barterga? $1. Kelishaveramiz. 2000 puli bor odamlargacha, variantgacha. Variant imkoniyati bor. Oxiri qanchadan boshlasak bo'ladi? Kelishamiz, baho. Misol 1000 dan boshlasak ham bo'laveradimi? Yo'q, 1000 dan. 1.5 ming dan? 3000 tepasi variant. 3000 tepasida variantga ana olmasa. Undan ko'ra 2000 so'raganda o'sha qo'yib qo'yish kerak ekan. Yarim pulimiz naqd qolgan, bankdan ham bitqizamizmi? Bankdan ham bitqizish imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Nexi 2 avtomashinamiz nechinchi yil aka? 2015 yilda ishlab chiqarilgan. 98000 yurgan. 98000 yurgan. Balonlari yaxshi. Egalaridanmi aka? Ha. Egalaridan. Xo'p. Mana простой salon. Mana ichki holatlari do'stlar. Holati yaxshi, xudo xolasa. Xo'p. Mana hozir oldilarini ko'ramiz, oldi orqasini. Qimmat poliklardan tashalgan. Tirichilikdami aka? Tirichilikda. Bo'ldi, gapim. Oba, nimaga og'ir aka? Kapotimiz. Kapot bilmayman. Tak. Ekonom motorimiz, gidravlikamiz, yangi akkumulyatorimiz, 3-3 pokolenya reduktorimiz. Motorda rasxoti yo'qmi? Yo'q, 1 gram rasxoti. 1 gram. 8000 yurgan. Mashina yangi. Hamma yo'g'i ishlaydi. Bir qator endi so'rab qo'yamiz-da aka. Balon, 4 ta balon yaxshi ekan do'stlar. Bu tomondan ko'rinishlari mana. Rextopcha? Hech narsasi yo'q. Davenskiy beraverasizlarmi? Ha? Любой dokument bitaveradi. Xo'p, deganda. 100 talik temir metan, orqasini taylari butun. Taylari butun, xudo xolasa. Narxini qancha deyapsiz aka? Aka, yaqinlashtir, 6300 icha o'tib beraman. 6300 bozor tashadi-ku aka, yo'lida qilaylik. Unda qattiqlik qilmang endi aka. Aka, mashinani hamma yo'g'i salondan qanday chiqqanda, ana shunday ishlaydi. Aha. Endi hali qanchaga bermadingiz? Yo'q, hozir keldik. Birinchi bozori. Aka, 5 ta atrofida telefon qilaylikmi? Qanchaga atrofida telefon qilaylik? Aka, 6300 jinda ekan bu. 6300 jinda kami bor deyishyapti do'stlar. Boshqa mashinaga barterga? Bo'laveradi. Kelish imkoniyati bor. Aka, puli borga variantga ham beraveradi. 2000 qilaylik. Yo'q, yo'q. Ko'proq oyma-oy to'laymiz. Hisob chiqmaydi. Aka, 4000 puli borga aka, variant imkoniyati bor. 4 oy uzoq 5 oy. Tushunarli. Boshqa mashinaga ham kelish imkoniyati bor, bankka ham kelishdi. Yo'q, bankka inovatsiya yo'q.
o'zaro kelishish imkoniyati bor, xudo xolasa. Bo'ldi, gap yo'q. Bozorlaringni bersak, sog' bo'linglar. Obunachilarimiz uchun mana pul topar Cobalt avtomashinasi 3-chi poyezdda do'stlar. Yili nechinchi yilaga? 2014-yilda ishlab chiqarilgan balonlari o'rta miyona, hadavoylari yaxshimi? Hadavoylari zo'r. Egalaridanmaga? Egalaridan 276 000 km yurgan. Ushbu avtomashinamiz mana ichki holatlari, hop, barlari bor. Ushbu avtomashinamiz mana pardalar nimalari qilib berilgan. Tonirovka qilib berilgan orqasiga, orqa nimasiga. Tag deganda. Hop, ochiroq qil. Ochil. Mana do'stlar, 1.5 avyom 16 sakrapdan 4 ta poshin 3-chi pakalena reduktorimiz, konditsioner, ABS sistemamiz, enerji akkumulyator, gidravlikalarimiz bor. Xo'p desak, bu tomondan ko'rinishlari aka tozaga sef forilganmi? Tozaga sef forilgan. Taylari toza. Tak, orqasini ochamiz aka. Daveniska ham Daveniska bo'lmaydi bu avtomashina. Yo bo'laveradimi? Daveniska edi buni. Endi qo'shiladi, yo'q. Kitobkaga qo'shiladi. Dokumenti bexijolat, bog'lasa. Xo'p deganda 90 talik temir meta o'rnatilgan. Tak, baba, mana. Zapaskasi holati yaxshi, chiziq o'chgan xolos do'stlar. Stannoy svetda bo'lgan ekan oldin. Xo'p, nima bo'lganiga kraska qilib yuborgan sizlar aka? Yo, shunchaki topgani. Kira qilayotganda ushlab qolganiga boshqa svetga sep yuborgan sizlar. Juda zo'r. Ana bo'lmasa. Narxini qancha deyapsiz aka? 6800. 6800 to'g'ri qilib 6 ga berib yuborasizmi? Qanchaga bermadingiz? Birinchi bozori. Boshqa mashinaga barterga kelishamiz. Yarim pulimiz naqd aka. 3000, 2000 pulimiz naqd. Qolganini variantga kelishmaymiz. Bank orqali bo'laveradigan do'stlar. Ha? Sara bank o'meydi. Ha, yo'q, nomerdan almashtirsak bo'ladi-ku. Sariqqa beradi. Beradi, Farg'onada berdi aka. Xudo xolasi yo'lda qilib kelishtirib berishadi, xudo xolasi. Egalaridan do'stlar telefon qilib olasizlar bemalol, chiqimi yo'q, xudo xolasi. Lacetti so'ragan obunachilarimiz uchun Lacetti avtomashinasi nechinchi yil aka? 2013. 2013-yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 230 000 yurgan. Motor bo'lgan? Yo'q, motor bo'lmagan. Magicar pultlarimiz bor. Balonlarimiz yaxshi. Xo'p, 17 lik. Shunaqa, 17 likmi? Malibu. Malibu 16 lik ekan. 16 lik Malibu rullarimiz ham bor ekan do'stlar. Mana 2-chi paysa. 2-chi paysa. Aka tirichilikdami yo egalaridanmi? Tirichilikda. Egalari o'zining dokumenti bexijolat taqdim olasa. Pulini sanab olingan. Xo'p. Barlarimiz, mana audio sistemamiz, Pioneer, hop, chexol poli qilingan ushbu avtomashinamiz. Rasxoti yo'qmi aka? Aka, rasxoti yo'qmi? Bu aka motor hadavoyimi? Motor hadavoyda rasxoti yo'q, 100 talik temir metan. Mana orqalari shumka bo'lgan, orqasi butuni. Oldi orqa pechat, xudo xolasa. Hop, spoilerlar o'rnatilgan. Hozir yopib qo'yamiz do'stlar. Ana. Tak. Ushbu avtomashinamiz krediti ham bor. Hozir batafsil ko'rsatishga harakat qilamiz. 1.8 motor. Hop, 3-chi pakalena reduktorimiz, konditsionerlari taylarigacha bor. Ishlaydimi? Ishlaydi. ABS sistemamiz, akkumulyatorimiz yaxshimi? Akkumulyatori yaxshi, gidravlika bor, bog'lasan. Xo'p. Nomiga afermeni bo'ladi. Yo'q, bo'lmaydi. Hozir bankda, agar bank bilan kelishib qolsa, generalni qo'l oladi. Xudo xolasa. Lekin kredit o'zi nomida turadi. Boshiga qancha beramiz? 4200 ozgina kami bor. 4200 ozgina kami bor. 36 000 kredit bor. 30 necha foizlikdan Fortuna? Yo'q, Clever Tashkent. Clever Tashkent. Xo'p. 2 million dan oshiqroq to'lanadimi? Yo'q, 3 million 500 mingdan oldim. O'sha 8-chi oydan to'lab ketdi. Foizi qanaqa buni? Buniki 35% deydi. 35% deydi. Mana oxirgi summasi. Ha. Necha million olingan edi? 45 million olingan, 38 million qo'shilyapti, 83 million. Asosiy foizlar to'lanib bo'lgan. Hozir ujarida tushdi. Tanamlar bir xil ketadi hozir. Misol aka, tirichilikda. Tirichilikda. Boshqa mashinaga ustiga ham kelishsa bo'ladimi? Yo'q. Bankini o'zimiz to'lab olgan bo'lsak? Bankini to'lab olarsiz. Yo'lda qilib kelishtirib berasiz, xudo xolasa. Qanchani atrofida bitadi? Sizlarga to'lmaydi. Boshqalarga to'r yarim aytilyapti. Boshqalarga to'r yarim aytilyapti. Kanal a'zolari uchun.
azolar uchun to'rt atrofida bitkazamiz. Telefon qilsa olsin. Telefon qilinglar do'stlar, yo'ldagilar kelishtirib berishadi. Realni odamlar telefon qilsa, undan ham tushib berishlari mumkin. Mobil so'raga obunachilarimiz uchun mana elektromobil avtomashinasi ko'ringlarchi, nechinchi yilga? 2014 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha endi buni? 43 ming kilometr yurgan. Holat ideal holatda, stabilizator tugmalarimiz, rullarimiz ishlaydi, abagrev. Xo'p, qancha yuryapti bitta zapravka buni aka? 350 km yuryapti. Ha, 150 km. Telefonga javob qaytarish tizimlarimiz faqat oldi orqa skorlari uriladi, parkovkasi bor. Parkovkani bosib qo'ysangiz to'xtadi degani ushbu avtomashinamiz. Gazxoti yo'qmi? Yo'q. Gazxoti yo'q, konditsioneri bor. Hop. Benzin ham yuradi. Yo'q, benzin yurmaydi aka. Faqat gazga yuradi. Tak, benzin elektr tokga yuradi. Tak, davenskiy ham beraverasizmi aka? Davenskiy bilmadim. Da, tushunadi. 150 km. Xo'p, akkumulyatorlari yaxshi, svejimi? Taylardagi. Aha, sinan tayda bo'ladi. Orqalarini ko'rsatsak, xudo xolasa, zadni vid kameralari bor. Oba. Mana do'stlar, luksidan aganda aka. Luksidan. Xo'p. Mana zaryadniklari. Uyda zaryad qilyapsizlar ekan-a? Uy sharoitida zaryad qilinyapti ekan. Mana tay qismlarini ham ko'rmaganlar uchun ko'rsatib qo'yik. Xudo xolasa. 450 avyom kub santimetrlik orqamiz. Bagajligimiz do'stlar. Tak. Kraskasi qanaqa aka? Bitta konteynerda ishlangan joyi bor, boshqa joyda. Shu yerda jinda ishlangan joyi bor. Konteynerda. Konteynerda tushayotganda bo'lgan ekan. Qolgan joyi tozami? Qolgan joyi toza. Tak. Narxini qancha deyapsiz aka? 15 kami bor. 15 kami bor. Aka chicha tikka aytyapsiz, yo'lida qilaylik. Kelishamiz dadamga. Qanday dadasiz? Shetani? Hozir Porto ko'rgan o'tib ketdi, Porto. Variantga ham berasizmi aka? Variantga ham yo'q, berilmaydi variant. Variantga berilmaydi. 1-2 oyga ajdani qilsa-chi? Bo'lsa kerak. Qancha atrofda telefon qilaylik? 12 ning atrofida telefon qilaylikmi? Yo, 12 bo'lmaydi, o'sha 13 dan tepasi 14 ga yaqinda. 14 ni yonib elida kelishiramiz, xudo xolasa. Boshqa mashinaga barterga, ustiga? Yo'q. Kelishilmaydi. Ha, bunga bank beradimi? Bank yo'q. Bank bermaydi. Agarda bank bersa, kelishsa bo'ladimi? Bo'lsa kerak endi. Xudo xolasa, kelishib olishimiz mumkin. Egalaridan, dadalaridan so'rab ko'riladi, xudo xolasa. Telefon qilaverasizlar, do'stlar. Yo'lda qilib, chiroyli qilib kelishtirib berishadi. O'zlaringiz olib kelganmisizlar aka? O'zlari olib kelishgan, do'stlar. Bozoringiz bersan aka, sog' bo'ling. Nechinchi yil aka? 2019 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 35 ming kilometr yurgan, balonlarimiz yaxshi. Hop. Ikkinchi pozitsiya mexanika. Yangi. Nimalari yangi balonlari? Balonlari yangi. Oldi orqasini ochamiz. Hop. Xudo xolasa. Aka egalardanmi, tirichilikdanmi? Egalardan. Xudo xolasa. 1.5 avion motorimiz, 3-3 pokolenna reduktorimiz. Bu yeri nima qorayib qo'ygan ekan? Asli kirib qopdi. Gidravlikamiz, enerji akkumulyator, ABS sistemamiz, konditsionerlarimiz bor, taylarigacha ishlaydi. Xudo xolasa, o'zi yurgani ham oz, yangi mashina, svejiy mashina-yu. Endi bir qator so'rab qo'yamiz-da aka. Tak, 90 talik temir metal o'rnatilgan. Mana zapaskamiz tizig o'chmagan, xudo xolasa. Kraskasi qanaqa? Kirillo-da, naym tomonda. Ichiga o'tgan o'tmagan? Jinni o'tgan, ozgina. Kirillo almashganmi? O'ziniki bo'lsa kerak. Narxini qancha deyapsiz aka? 8 ming kami bor. 7 ning atrofida bitib qoladimi? Yo'q, bola. 7 ning tepasida bitadi. Boshqa mashinaga barterga? Bor. Qanchaga bermaysiz aka? 7.5 ga berilmadi. Boshqa mashinaga barterga kelish imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Variant keng imkoniyati bor. Bank orqali ham bitsa bo'ladi. Aka, eng kami 2000 bilan yordam beraman birpasda. Banki ham birpasda bo'ladi. Xudo xolasa, bozorlayni bersang aka, sog' bo'linglar aka. Navbatdagi avtomashinamiz Cobalt avtomashinamiz, rangi oq svetda. Yurgani qancha aka? 290 ming yurgan, nechinchi yil? 13. Balonlarimiz yaxshi, hadavoylari yaxshimi? Yaxshi. Hadavoylari yaxshi. Mana prostoy salon birinchi pozitsiya. Hop, mexanika. Mana 293 ming kilometr yurgan,
Pioneer kanonkalarımız, o'sha Pioneer mikrofonlarımız, dostlar, mana ichki holatlari, mexanika, ushbu avtomashinamiz, mana yoppa ko'rinishlari, old orqasini ko'rsak, oba. Orqasini ochib berasiz aka, kropkani bosdim, ochilmadi chota. Xo'p. Deganda, davingizga ham beraverasizmi aka? Davingizga ham berilaveradim. Xo'p, 1.5 million motor, 3-3 pakalina reduktorimiz, standart tormoz, gidrolik akkumulyator yaxshimi? Hozir eshitmay qoldilar. Oldin 5 kondisioner ekan. Tak, birinchi payssa. Akkumulyatorlarimiz yaxshimi aka? Yaxshi. Hop, mana 90 tanlik temir metan o'rnatilgan. Mana zapas kasa tizig o'chgan, xolos. Davingizga beraverasizmi aka? Aka davingizga beraverasizmi? Ha, beraveradi. Kraskasi necha foiz? Kraskasi deyarli yo'q, mana mayda. Mashinada? Mashinada mana mashina. Qolgan joyida yo'q, xudo xolasa. O'zingiz minganmisiz, birinchi qo'lmi? Birinchi qo'l emas, ikkinchi qo'l. O'zi bir qo'l mashina. Egasining nomida. O'zi vrach odamniki, endi ular vaqti yo'q, biz sotgan olib chiqdik. Atay qolgan joyini tekshirib olaveramiz. Tekshirib olaveradi. Xudo xolasa, agar topsak $500, $100 o'tib berilaveradimi? Yo'q, 500 masu mo'jalimiz 63. 63 bo'ldi. Narxi qancha deyapsiz? 6.5 ming baho aytayapman. 6.5 ming yengilroq baho aytilyapti, xudo xolasa. Yo'lda qilib oltin atrofida zo'r qilib bersangiz-chi? 6 dan chiqcha bo'lar atrof. Bitqizib olsa bo'ladi, xudo xolasa. Endi zarar. Boshqa mashinaga, parterga? Parterga ham bo'laveradi, bizga pul tushadigan bo'lsa. Xudo xolasa. Yarim pulimiz naqd aka, variantgacha. Variantga berilmaydi, bank orqali qilsa bo'ladi. Bank orqali bitqizsa bo'ladi. Xudo xolasa, yo'lda qilib chiroyli qilib kelishtirib berishadi, bozorlangni bersang aka, sog' bo'linglar. Kobalt so'ragan obunachilarimiz uchun Kobalt avtomashinasi nechinchi yil aka? 2014 yilda ishlab chiqarilgan, yurgani qancha? 129,000 kilometr yurgan. Zapaskalari tushmagan, mana ichki holatlari. 131,000 kilometr yurgan ushbu avtomashinamiz mana. Holati yaxshi, chaqol poli qilingan. Poliklar tashalgan ushbu avtomashinamizga. Oldi orqasini hozir ko'ramiz. Xo'p, aka egalardanmi yo tirichilikdanmi? Egalardanmi, tirichilikdanmi? Egalardan ekan do'stlar. Kondisionerimiz bor, 3-3 pakalina reduktorimiz, standart tormoz, gidrolika, akkumulyatorlarimiz yaxshimi? Motor moy yemaydimi? Motor moy yemas ekan. Mana balonlarimiz to'rtta balon yaxshi holatda. Orqasini ochib berasiz aka. Kraskasi necha foiz? Kraska toza. Toza. Petno rextopka? Yo'q, ha, petno rextopkasi ham. Rextopkasi bor hozir. Ozgina rextopkasi bor, qayerda? Poli mana 90 tanlik temir metan. Zapaskasi mana do'stlar. Yurgan tushgan, holat yaxshi. Eshikda? Qaysi eshikda? Oldi eshikda? Orqa eshik. Orqa eshikda. Narxini qancha deyapsiz aka? 7.5. 7.5 kami bor. Aka 6.5 ga naqsansa ketadimi? Yo'q. Qanchaga bermadingiz? Endi. Endi ochib. Birinchi bozori? Boshqa mashinaga barterga ham kelishamizmi? Yarim pulimiz naqd bo'lib variantga? Bir yilgacha? 6 oy. 7 oy qilaylik, sizniki ham bas, bizniki ham bas, ana bo'lmasa. Xo'p, bankka ham kelishaveramiz, xudo xolasa. Bankka ham kelishni imkoniyati bor, boshqa mashinaga ham kelishni imkoniyati bor. Aka, 2,5 ming berib kelishsak bo'ladimi? Yo'q, 4 mingga kelishamiz. 3 ming deylik, bo'pti. Yarimi bo'ladi. Yo'q, 4 ming puli bo'lsa. 4 ming puli bo'lsa, variantga imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlaringni bersang aka, sog' bo'linglar. Bizdagi Kobalt avtomashinamiz 2013 yilda ishlab chiqarilgan, ha? Balonlari yaxshi, xadovlari yaxshi. Tirichilikdami aka? Tirichilikda. Yurgani qancha? 240 ming kilometr yurgan, birinchi payssa. Mana holatlari. Motor rasxoti yo'qmi aka? Kamera, video registrator hamma yo'q bor. Video registratorlari bor, pultlari bor do'stlar. Oldi orqasini ko'rsak, gazlari bor ekan do'stlar, xudolasa. Tak, oldi orqasini bitta ko'rib olamiz. Hadovoyda ishi yo'q, ha? Hadovoyda ishi yo'q ekan, pultlari bor. 1.5 million motor, 3-chi pakalina reduktorimiz, 5 kondisioner, 5 ABS sistemamiz yo'q. Tak, простой, birinchi payssa gidrolikamiz, akkumulyator yaxshimi? Gidrolika bor. Akkumulyator? Akkumulyator yaxshi, gidrolikalarimiz bor. Davingizga ham beraverasizmi aka? Bo'ladi. Davingizga ham beraveradi, xudo xolasa. Tak, orqasini ochib qo'ydik, orqalarini ko'ramiz. Xo'p, deganda 90 talik temir metan o'rnatilgan, orqalari butun, ha? Zapaskalari bor mana do'stlar, yurgan tushgan yetib olishga bemalol yetadi.
Daha ko'proq ham yetadi, xudo xolasa. Kraskasi qanaqa? Kraskasi shu. Kapotda petnosi bor. Qolgan joyi toza, xudo xolasa. Aka boshqa joyni topsak, jitcha yo'lidan qilib tushib berasizmi aka? Yo'q, xudo xolasa. Xo'p. Narxi qancha deyapsiz aka? 6.5 ming. Aka, riyanni jazmani bo'lsa 5.5 da atrofida bitib qolardi. Oltin tepasida, oltin atrofida deylik. Oltin atrofida bitib qolishi mumkin. 62 ga beramiz oxiri. 62 ga oxiri berilar ekan, boshqa mashinaga barterga kelishdi. Imkoniyati bor. Yarim pulimiz naqd bo'lib qolganini variantga? Yo'q, unaqaga yo'q. Bankka? Bankka kelishdi, imkoniyati bor, xudo xolasa. Bozorlaringni bersan aka, sog' bo'linglar. Xo'p, navbatdagisi ushbu avtomashinamiz, Nexus 2 avtomashinasi. 2016-yilda ishlab chiqarilgan. Yurgani qancha? 85 ming yurgan. Balonlarimiz yaxshi, hadoylar yaxshi aka. Hadoylar yaxshi mana. Mali rullar uni, Lacetti rullar o'rnatilgan. Oyna ko'targichlarimiz lux. Kenwood kolonkalari deyiladi. Ushbu avtomashinamiz mana do'stlar. Tak, holat ideal holatda, umuman rasxati yo'q, xudo xolasa. Tirichilikda aka. Tirichilikda ushbu avtomashinamiz. Aha, kapotni ochmabman uzr. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Davenisga ham bitta o'radim aka. Ham yo'qqa bitta o'radim. Nomimizda. Lux konditsioner ekan-da. Xudo xolasa. Dons motor, konditsioner, gidravlika, yangi akkumulyator, 3-3 paketli reduktorimiz. Konditsionerlarga chechiladi, emulyatorlarimiz ham bor ekan do'stlar. Tak, oldini ko'rib oldik, endi orqasini bitta ko'rib olamiz. Har donlar ham kelyapti, bozor qiziyapti yana. Sekin. 100 talik temir meta o'rnatilgan. Bo'lganda ham mana 16 deyilyapti. Zapaskasi yaxshi, damkiratkichi bor. Kraskasi necha foiz aka? Kraskasi yo'q, toza. Mashallah, eshigida kichkina petnos bor mana. Eshigida petnos bor qayerda? Mana mana shu yerda. Mana shu yerda bor. Chizilgani yig'ilganmi? Udar bo'lmagan, prosta chizilganini setib qo'ydi. Yengil bo'lgan. Narxini qancha deyapsiz aka? 6.5 ming. Kami bor deyilyapti. Uchi minoroqqa chiqib olsam, yoppa ko'rinadi. Qanchaga bermaysiz aka? 63 oxiri narxi. Birinchi bozorimi? Birinchi bozori. Boshqa mashinaga batteriga? Variantga? Boshqa mashinaga imkoniyati bor, variantga imkoniyati yo'q ekan. Bank qo'ysak bo'laveradimi? Bank qo'ysak bo'laverar ekan do'stlar. Bozorlayni bersan aka, sog' bo'linglar. Mobil so'ragan obunachilarimiz uchun ko'proq elektromobil chiqarganmiz. Bunisi ikkinchisi, do'stlar, ko'ringlarchi, holat ideal holatda. Nechinchi yil aka? 2018-yilda ishlab chiqarilgan. Bitta zapravka bilan qancha yuryapti? 450 km yuryapti ekan. Yurgani qancha? 30 ming km yurgan. Bokovoy oynalarimiz legrovkasi. Bu yerda oyna ko'targichlarimiz. Mana ichki holatlari, yopiq ko'rinishlari do'stlar. Sekin astalik bilan ko'rsatamiz do'stlar, xudo xolasa. O'tgan safar ko'rsatilmagan edim, bu safar mana to'liqroq ko'rsatishga harakat qilaman. Rushnogimiz, koja zinalarimiz, mexanika legrovkamiz bu yerda. Tak. Holat ideal holatda, Malibu rol o'rnatilgan. Hop, oldi orqasini hozir ko'ramiz do'stlar. Hopa. Tak deganda, sentr zamoylarimiz bor ekan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Davenisga ham beraverasizmi aka? Davenisga ham beriladi. Tak. Oba. Mana orqalari. Do'stlar, mana 3 talik bo'lganda ham taylari ham juda ham bo'limli ekan do'stlar, mana. Xo'p, deganda. Tak. Nima qilib yop bersak qayta. Mana. Kraskasi toza. Kraskasi toza aka. Kraskasi toza. Gibrid basa? Yo. Gibrid basa ekan do'stlar. Tonirovkaga ruxsat olingan ekan. Necha soniyada chiqyapti? 7 sekundda chiqyapti. 100 ga 7 sekundda chiqyapti ekan do'stlar. Mana yoppa ko'rinishi. Akkumulyatorlari yaxshi aka. Taydagi akkumulyatorlari. Yaxshi. Nechinchi yil dedingiz? 2018 svejiy mashina. Narxini qancha deyapsiz aka? 30 ming kami bor. Qanchaga berilmadi? Xolasi yo'lda qilib kelishtirib berishadi. 30 ming kami bor deyilyapti. Aka, Koreyada yurgan obunachilarimiz bor. Yarim pulimiz naqd.
Qolganini variant qilsak bo'ladimi? Kareyada. Sal oymoyiga 1000, 2000, 3000 qilib kelishadi. Xudo xolasa telefon qilib gaplashilaveradi, do'stlar. Variant imkoniyati bor. Boshqa mashinaga barterga? Bor, kelishish imkoniyati bor. Bozorlarni bersang-ka, sog' bo'linglar. So'ragan obunachilarimiz uchun Hyundai avtomashinasi nechinchi yilga? 2013-14 ushbu avtomashinamiz balonlari mana do'stlar ideal holatda hozir ko'ramiz. Ichki holatlarini tonirovkasi bor. Ushbu avtomashinani ruxsatini olib kelgan. Tak, oyna ko'targichlari mana ichki holatlari do'stlar. Koja salon sidinalari, hop, start stop knopkalarimiz ko'rindigi umiddaman. Hop, abagrev axlajdinalarimiz mana. Ko'rindigi umiddaman. Tak, oldi orqasini bitta ko'rib olamiz. Bog'lasa, yurgani qancha edi aka? 160 ming kilometr yurgan. Tak. O'p, qanisan endi? Panelovka qilib ochildi. Bo'lsa, mana kondisioner bu yerda. Umuman rasxot yo'q. Metan zavodskoy. Ha, propan zavodskoy bo'ldi. ABS sistemamiz bo'lganda ham akkumulyatorlarimiz yaxshi holatda. Xo'p, deganda bu tomondan ko'rinishlari. Kraskasi tozami aka? Kraskasi yo'q, toza. Petnorex topkasi ham yo'q, xudo xolasa. Xo'p, deganda tak. Oldini orqadan bitta ko'rsatib qo'yay sizlarga. Mana. Ichki holatlari, ha do'stlar. Ko'rinigim bitaman, juda ham keng ekan, bo'lganda ham juda ham a'lo darajada Hyundai avtomashinasi. Tak, egalaridan aka. Patronliklari bor. Zadli bit kamera. Egalaridan aka. Egalaridan, ha? Yo, endi so'rab beryapti. Tirichilikda ham bo'ladi-yu, o'shanga. Bo'ldi, gap yo'q. Zavodskoy propan ushbu avtomashinamiz juda ham ideal holatda. Davenskiy ham beraverasizmi aka? Beraveraman. Davenskiy ham beraveradi. Narxini qancha deyapsiz aka? 25 ming kami bor. Variantga ham qilib beraverasizmi buni? Ha? Kelishamiz. Variantga imkoniyati bor, kelishamiz deyishyapti. Boshqa mashinaga barterga? Barterga boshqa mashinaning ustiga ham kelishiladi. Yo'lda qilib kelishtirib berishadi egalaridan do'stlar. Xabaringiz bo'lsa, aka, sog' bo'ling. Obunachilarimiz uchun navbatdagi Gentra avtomashinamiz nechinchi yilga? 1951 ming yurgan, toza deyilyapti. Ushbu avtomashinamiz tonirovkaga ruxsati bor. Ichki holatlarini ko'rsatamiz. Juda ham navorotchi mashina. Mana. Xo'p, hozir sizlar uchun saralab videolar chiqarishga harakat qilyapman. Navorot qilingan AMG rullar, AMG sedinalar o'rnatilgan ushbu avtomashinamizga juda ham komfortli avtomashina do'stlar. Mana. Avtomatikni udaradan qo'yib bersa bo'ldi, xudo xolasa. Mana ichki holatlari do'stlar, yoppa ko'rinishlari. Hop, hozir orqalarini ham ko'ramiz. Shumka qilingan ekan. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana orqagacha daje chiroyli rasvot tutib berishdi, chiroyli qilib, xudo xolasa. Mana Mers, sizdinam Mers holatda. Motor rasxoti yo'q aka. Mana vanonlari yaxshi holatda, amerikanskiy paralonni o'rnatilgan. Davernskiy ham beraverasizlarmi aka? Faqat naqdga kelishiladi. Xo'p, oldi orqasini bitta ko'rib olsak, endi qanaqa motor joylashgan. Mejgar pultlarimiz bor. Xo'p, bagajnik mana do'stlar, bagajnik. Luklari bor. Avtomat. Bo'lganda zadli vid kamera. Tak, mana. Qo'nish shunga bo'lgan, zapaskasi tushmagan holat, ideal holatda bo'lsa. Tak. Kraskasi toza. Deyilyapti. Tak. Mana ABS sistemamiz, 1.5 million motorimiz, kondisioner, gidravlikamiz, akkumulyatori yaxshi, ko'k, yashil ekan do'stlar. Tak. Aka, narxini qancha deyapsizlar? 14 yarim ming kami bor deyilyapti. Qanchaga berilmadi? Birinchi bozori. Variantga ham berasizlarmi aka? Yo'q, naqdga beramiz. Faqat naqdga. Boshqa mashinaga barterga? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Bank bo'lsa-chi? Masalan, yarim pulimiz bo'lsa. Bank bo'lsa qilib beramiz, lekin variant, ya'ni boshqa mashina almashtirsa nima edi?
banking yönetiyor yok ekan başka maşinanın üstüge gelişimiz mümkün ekan dostlar. Yolu da kılıp çıraylı kılıp geliştirverişadır. Şumka kılıngan içilere Mers kılıngan dostlar. Umar rastgut yok, maşinaya gap yok ekan dostlar. Telefon kılıyla bağlanı kuruyla dostlar.